chunki institutlarni jarayoningiz ham cho'rni ro'yxatga kiritib qo'ygan bo'ladi. Sanasak bo'ladimi? 3 ta ani prestij zo'r universitet bilan 3 ta pastroq universitetdagi universitet. Birinchi Soulte. Soulte bu zo'ri. Zo'ri. Zo'rlardan ha, xo'p. Yonsete bu. Yonsete. Yana qaysidirlari bor edi. Xo'p, endi mundoroq. Mundoroqlari Yevoni Soulte bor. O'zi cho'rni ro'yxatga tushgan. Sojongte Hakkyo bor. Juda eski institutlar. Ijangu taraflarda Seulning chetki zonalarida o'qishlardan. O'sha oddiy institutlar bor. Ularga topshirish уже vizani 50 ga 50 emas, 30 ga 70 degan. O'sha olish darajasi juda past vizani.